Assalomu alaykum, Navoiy akalar. Kichkina stanogimiz, noyasi degani. Navoiy viloyatidan bitta klientimiz buyurtma qilishgan edi. Tayyorlab beryapmiz. Hozir bitta sinovini o'tkazib ko'ramiz. Mana bunday qoliplar bilan birgalikda mana shu qoliplarni chiqargan nonlarni ham yuqorida qo'yib qo'yaman video ostida. Mana shunaqa mini stanok kimga zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Navoiy viloyatiga yuboramiz, xudo xohlasa. Keyingi videolar ko'rsalaring, Navoiy viloyatiga chiqargan joylarimizni ham tashlab qo'yamiz kanalimizga. Hozir bitta sinovni o'tkazamiz. Bismillah. Mana bu ручной klapan deyiladi. Mana shu orqali ishlaydi bu. Kompressorga ishlaydi. Kompressor ulangan. Давление baland. Давление bilan birgalikda kompressorga ishlaydi mana. Bismillah. Buni bossangiz pastga tushadi silindr. Bu joyga qolib qotiriladi. Mana bu richag bilan qo'lda bemalol boshqaraverasiz.